Assalomu alaykum Abdulaziz kanaliga xush kelibsizlar aziz do'stlar. Ko'rayotgan bo'lsangizlar, bugungi videomizda Chorsulada avtosalonida cho'tki videorolik tayyorlaymiz. Etishligi bo'yicha narxlar ozgina ko'tarilgan. Ko'ramiz shu narxlar haqida o'rganamiz, nech pul bo'ldi, qanaqa bo'ldi, protsentlari qanaqa, hammasini ko'ramiz. Do'stlar, kanalda yangi bo'lsangizlar, kanalimizga obuna bo'linglar va qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangizlar, sizlarga birinchidan bo'lib videomiz haqida udamlikni keladi. Kelgin do'stlarimizga endi boshlagan blogerlarimiz bo'lsa yoki boshqa blogerlar bo'lsa, kanalimizda 50% aksiya ketyapti, reklama qilib beramiz. Cho'tki qilib, xudo xolasa agar boshqa reklama turlari bo'lsa ham, mana mana shu qoldirilgan nomerlarga bemalol etishingiz mumkin yoki Telegramlarimiz, WhatsApplarimiz, hamma narsa bor. Bemalol yozinglar, hozir aksiya ketyapti, aksiyadan foydalanib qolinglar. Sizlar bilan Abdulaziz bo'ldi, qani o'zi videoni boshladik. Ko'rayotgan bo'lsanglar, birinchi mashinamiz Lada X-Ray Cross bo'ladi. Bu mashinamizni narxlari bo'yicha xosligi ma'lumot beramiz. Imingni bu mashina emas, hamma ladalar bo'yicha ma'lumot beramiz. Ko'rayotgan bo'lsanglar, do'stlar, bugundan, ya'ni 1-chislodan narxlarimiz ko'tarilgan, ya'ni o'zgargan. Shu o'zgargan narxlar bo'yicha sizlarga ma'lumot berish uchun Lada avtosaloniga keldik, ma'lumot beramiz. Keyin mana bunaqa qog'ozni ko'rmoqchi bo'lsanglar, Instagram sahifamga o'tasizlar, men bu yerda skaner qilib chiroyli qilib qo'yib qo'yaman. Narxlarni bemalol ko'rishingiz mumkin, hammasini yaqinlashtirib, boshqa qilib mazax ko'rasizlar. Qisqasi mana narxlarni tushuntirib ketaman. Qisqacha video bo'ladi, chunki vaqtimiz juda ham ko'p ketadi. Lada X-Ray Cross. Bu yerda komfort, bu yerda qaranglar, mana komfort bor, luks prestij bor va yana bitta luks prestij bor. Komfortimizning narxi 146 million 900. Oldindan 15% bersanglar, leasing asosida olsanglar bo'ladi. Keyingisi luks prestij 160 million 900. 15% oldindan bersanglar, leasing asosida olsanglar bo'ladi. Xo'p, undan keyingisi yana luks prestij modelimiz, ya'ni komplektatsiyasi luks prestij 172 million 900, 15% oldindan berilsa, leasing asosida olsanglar bo'ladi. Adashmasam, X-Ray Cross bo'yicha tushuntirdik. Bu yerda yana bittasini aytib keta qoling. Endi obzor qilmayapmiz, do'stlar. O'shaning uchun kommentariyada obzor emas bu yoki de obzorni o'ldiribsan yoki mana qilsan. Bu obzor emas, mana ko'p bo'lib qoldi kommentariyada, chunki bu birinchi syomka qilishimiz emas. Do'stlar, bugun kelganimiz faqat mashinani o'zini ko'rsatib, prosta ko'rsatib, narxlarni aytib ketish. Bu yerda obzor bo'lmayapti. Shuni to'g'ri tushunib qo'yinglar. Bu yerda men qisqacha bitta xarakteristika berib ketaman. 1.8 motor, 16 klapanli, 122 ot kuchi, 5 qismli mexanik korobka ekan. Oxirgi luks prestijimizning farqi 1.6 motor, 16 klapan, 113 ot kuchi. Adashmasam, bu yerda robot bo'lsa kerak, menimcha. Robot avtomat bo'lsa kerak. Robot bo'lishi kerak, chunki mexanik korobka emas. Yo'q, avtomatmi? Qaysi? Mexanikami? Bo'ldi, do'stlar, mana to'g'rilab ketinglar. Shu oxirgimiz ham o'sha 1.6 16 klapanli 113 ot kuchiga ega. Bu ham mexanik korobka ekan. Bo'ldi, keyingi mashinamizga o'tamiz, do'stlar. Keyingi mashinadan ko'ramiz. Bu yerda Vestani oldik, Sportni oldik, Espasini oldik. Shunga qolsam? Ya, do'stlar, hozir men anaqa o'tiruvdim, ozgina qiziqib o'tiruvdim, o'ta prezidentda qaysisini oldi, qaysisini olmadi deb yozishim ketayotgan ekan. Keyingisi mana ko'rayotgan bo'lsanglar, Lada Largus'imiz, qani buni oldindan o'tib ko'rsatinglar. Bizlar operatorimiz ham chaqqon ekanlar, bu menda ozgina o'tirib qolgan paytimda kelib sirasi syomkani boshlab yubordilar. Keyingi mashinamizni tushuntirib o'tib ketinglar, Lada Largus mashinamiz. Lada Largus mashinamizdan 2 xili bo'ladi. 2 xili degani 5ta joyli va 7ta joyli. Mendan ham yaxshi bilasizlar. O'shaning uchun tushuntirib o'tib ketaman. Men faqat narxlarni tushuntiraman. Tak, birinchisini aytay. Lada Largus 5ta joyligi standarti 114 million 900. Keyingisi luksi 125 million 900. Keyingisi luks krossi 133 million 900. Bu yerda leasing asosida ham bor. Ya'ni 20% oldindan bersanglar, leasing asosida bemalol olishingiz mumkin. Kelinglar, 7ta joyligini tushuntiraman, gapni cho'zmasdan. 7ta joyligi luksi 132 million 900, luks prestiji 135 million 900, luks krossoveri 142 million 900 ekan. Va yana ladalarning 3-chi xili. 3-chi xili deganim qanaqa? Misolchi hozir bu yerda ko'rayotgan bo'lsanglar, oynalari bor, boshqalar bor. Buni furgonligi ham bor. Ko'pchilik biladi, o'sha furgonga o'xshaganligi, men yopuvligini aytaman. O'shanga o'xshaganligini narxi, komforti 143 million 900 ekan. Uni ham 20% oldindan to'lov qilib, leasing asosida olsanglar bo'ladi. Menimcha ko'p gapirmasdan, ko'p gapni cho'zmasdan tushuntirdim deb o'ylayman. Yana o't-o'tlarni qolib ketgan bo'lsa uzr so'raymiz. Biz obzor qilmayapmiz. Men bu gapni yo 3-chi, yo 4-chi vaqt qaytaraman.
komentariyada bambit qo'yardinglar, men obzor qilmayapman, men obzor chiqmasman, to'g'risman, faqat narxni aytaman. Qani mashinani ko'ringlar, ketdi. Xo'p do'stlar, ko'rayotgan bo'lsanglar, keyingi mashinamiz Lada Vesta SV Cross bo'ladi. Bu qora rangda turibdi. Endi bu haqida obzor bermaymiz. Narxlari kelinglar, bu yerda press o'sha listimizda bor narxlardan sizlarga tushuntirib beraman. Xo'p, Lada Vesta SV Cross'larimizda qanaqa komplektatsiyasi bor? Bu yerda komfort bor, lüks bor, lüks multimedia va yana bir lüks multimedia, komfort, lüks multimedia, lüks prestij. Birin ketinlik bilan tushuntirib beraman. Shoshmasdan. Komfort 137.900 20% oldindan to'lov qilsanglar lizing asosida. Lüksimiz 149.900 20% oldindan to'lov qilsa lizing asosida olsanglar bo'ladi. Lüks multimedia 159.900 20% oldindan to'lov qilsanglar lizingga olsa bo'ladi. Lüks multimedia 163.900 buni ham 20% oldindan to'lov qilsanglar lizing asosida olsanglar bo'ladi. Keyingisi Comfort 155.900 15% oldindan to'lov qilsanglar lizing asosida olsanglar bo'ladi. Lux multimedia 173.900 ekan, oldindan bunga ham 15% to'lasanglar lizing asosida olsanglar bo'ladi. Keyin Lux Prestige'imiz bor, 176.900 ekan narxi, oldindan 20% bersanglar bu mashinamizni bemalol olishingiz mumkin. Qani bo'lmasa, avtosalonimizga keyingi mashinaga o'tamiz. Mana do'stlar, ko'rayotgan bo'lsanglar, hozirgi o'tirgan mashinam Lada Vesta C-Cross bo'ladi. Bu C-Cross'imizda 1 2 3 4 xil komplektatsiyasi bor. Men sizlarga mashinani hozir birinchi ketinlik bilan tushuntirib beraman. Birinchisi Lux 143.900 ekan narxi, 30% oldindan to'lab lizing asosida olsanglar bo'ladi. Keyingisi Comfort, Comfortimiz 157.900 ekan, 30% oldindan buni ham lizing asosida olsanglar bo'ladi. Keyingimiz Lux Multimedia 164.900 30% oldindan to'lov qilsanglar buni ham lizing asosida olsanglar bo'ladi. Keyingimiz Lux Prestige 167.900 ekan narxi, 20% oldindan to'lov qilsanglar bemalol o'sha lizing asosida olsanglar bo'ladi. Do'stlar, adashmasam Vesta SV Cross haqida ma'lumot berdim. Keyin yana bir ma'lumot berib ketay. 1.6 motor, 16 klapanli 106 ot kuchiga egasi, bu birinchisi lyuksda ekan. Keyingilarida, keyingi modellarida, o'sha keyingi komplektatsiyasida 1.6 motor, 16 klapanli 113 ot kuchiga ega, ya'ni 5 qismli mexanik korobka. Mana do'stlar, ko'rayotgan bo'lsanglar, ko'chamizda, ya'ni tashqari joyda ikkita mashinamiz turibdi. Bu Vesta Sport mashinamiz va bunisini bilmadim, to'g'risi. Bu Vesta Sport mashinamiz turibdi. Qisqasi, ichkarida ozgina shum bo'lganligi uchun, ichkarida ozgina shovqin bo'ldi, to'g'risi. O'shaning uchun ichkarida ola olmadik, ko'chaga chiqib syomka qilish boshladik. Ko'chada ozgina shum bo'lib qolgan bo'lsa, uzr so'raymiz. Bo'lmasam boshlaymiz. Etmagan mashinalarim. Lada Vesta Sportimizni bitta komplektatsiyasi bor. Faqat sport. Sport komplektatsiyasi bor. Buni 1.8 motor, 16 klapanli 145 ot kuchiga ega, 5 qismli mexanik korobka. Bunimizning narxi 181.900 ekan. O'rtalar, agar 30% oldindan to'lov qilsanglar, mashinamizni bemalol lizing asosida olib ketishingiz mumkin. Xo'p. Bu yerda tushuntirmagan yana nima mashinalarimiz bor? Bu yerdagi kelganimizda bu yerda Niva'mizda 4x4 yo'q ekan. O'shaning uchun sizlar so'ragan 4x4dan ko'rsatib bera olmaymiz o'rtoqlar. Imkon darajasida harakat qildik, narxlarni aytib o'tib ketaveramiz. O'zingizga qiziq bo'lgan narxlarni bemalol ko'rishingiz mumkin. Tak. Vestalarimizni aytaylik, Vestalarimizning narx diapazonlarini aytib ketaman. Ya'ni oddiy klassik startdan boshlangan narxlari, klassik startimiz 115.900, Vestamiz shu oddiyni klassikdan tortib to lüks multimediagacha bor. Lüks multimediasi 156.900 ekan. Demak, narx oralig'ida ancha-muncha farq bor. Ichidagi komplektatsiyalari, boshqa narsalari, qo'shimcha jihozlari, hamma narsasi rol o'ynaydi. O'rtoqlar, bunisini tushuntirdim. SV Cross tushuntirdim, Vesta tushuntirdim. X-Ray, X-Ray haqida gapiraman men. O'shaning uchun X-Ray bo'yicha sizlarga gapirib o'tib ketaman. X-Raylarimiz tak 1 2 3 3 ta nima deyi bor, komplektatsiyasi bor. Komplektatsiyalari kelinglar. Comfort. Komfortimiz narxi 127.900 ekan. Oldindan 30% to'lov qilsanglar bemalol lizing asosida olishingiz mumkin. Keyingisi Lux Prestige. Lux Prestige'imizni
139.900.000 ekan. Xo'p, keyingisi yana bitta lüks prestijimizi bor. 150.200.000 20% oldindan to'lov qilsangiz, leasing asosida olishingiz mumkin. Do'stlar, keyin shu qolgan limalar haqida bu yerda tushuntiramiz. Qani ketdik. O'rtoqlar, hozir bu avtosalonda aytganimdek, Niva 4x4 to'rlar yo'q ekan. Urban, yana sizlar so'raysizlar, qanaqa boshqacha modellar. Unaqa modellar bo'tdi yo'q. I Rossiyada yurgan yurtdoshlarimiz so'raydi, bo'tdi boshqacha yana Lada'ni boshqacha modellari bor, shunaqalar bormi-kun? Yo'q. O'rtoqlar, bo'tdi hammasini yana ko'rmoqchi bo'lsangiz, aytaman, Instagram sahifamga kirib, bemalol bo'tdi prestini ko'rishingiz mumkin. Men hammasini skaner qilib qo'yib qo'yaman, o'zingiz narxi bilan tanishib chiqasizlar. Niva haqida ozgina aytib o'tib ketaman. Nivamiz 4x4 3D deb qo'yilgani, 3D, ya'ni 3D, shuni ham yozishadi kommentariya qilib. 3D, 3D qilib, o'shancha shuni aytib ketinglar. 3D klassik versiyamiz 112 million. Lüksimiz 115 million. Lüks konditsioner, ya'ni konditsioner borligi uji narxi o'zgaryapti. 118 million 900 bo'ldi. Oldindan 15% to'lov qilsangiz, bemalol olishingiz mumkin. Keyingisi do'stlar, Lada 4x4 Urban, ya'ni 3D variantimiz narxini aytadigan bo'lsak, 125 million 900. Oldindan 15% to'lov qilsangiz, buni ham leasing asosida bemalol olishingiz mumkin. Yana bitta narsamiz qoldi, yo, ikkita qoldi do'stlar, Lada 4x4 5D qoldi. 5D imizdan narxi klassikiki 120 million 900. Undan keyingisi lüks konditsionerligi 128 million 900 va Lada 4x4 Urban 5D, ya'ni Lada 4x4 Urban 5D narxi 131 million 900 ekan. Bularga oldindan 15% to'lov qiladigan bo'lsangiz, do'stlar, leasing asosida olishingiz mumkin. Menimcha hamma modellar bo'yicha sizlarga ma'lumot berdik. Kelinglar unda kredit haqida ma'lumot ko'rasizlar. Mana do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangizlar, videomiz oxirlab qoldi. Videomiz oxirdi. Shu akamizdan o'zlaridan so'raymiz. Ladada, ya'ni leasing bor va kredit bor. Birinchi odamlar bizda kommentariyada rasmiy yozishdi, chunki bundan oldin aytaman, Ladada bizga kredit bilan leasingga ikki xil, ya'ni u bilan buni adashtirmaydi deb aytdi. Shuni o'zini ayting, qanaqa farqi bor o'tdi? Leasingda nima farq bo'ldi? Kreditda nima farq bo'ldi? Unda avto leasing bilan avto kredit o'rtasi katta farq bordi. Avto leasing bu o'sha avtomobil olinayotgan, berilayotgan avtomobilni o'ziga qaratiladi. O'sha garantiya hisobida o'sha mashinani o'zi qo'yiladi. Avto kreditda esa u masalan olayotgan, masalan sizga oddiyroq qilib tushuntiradigan bo'lsam, 100 million so'm pul olayotgan bo'lsangiz, 125 million so'mlik narsa qo'yishingizga to'g'ri keladi. Bu deganda masalan, avtomobil olayotsizda oylik daromadlaringiz shu mashinani qolgan oylik anaqangizga to'lovidan ko'proq bo'lishi kerak. Masalan, hozir bizda avto kredit, avto leasing bor. Avto leasing avtomobilni 20%dan boshlanadi, 15%dan boshlanadi. Ayrim avtomobillarimiz 20%dan boshlanadigan, 30%dan boshlanadigan avtomobillarimiz bor, turiga qarab. Bu boshlanish to'lovi 15%, oylik qo'yiladigan foizi 30%dan, godovoy 30%dan. Qolgani, masalan, avto kreditda sal boshqacharoq bo'ladi. Qarang, avto kreditda boshlanish to'lovi 35%dan bo'ladi i godovoy 24%dan bugundan bo'ldi u ham. Birinchi chistodan 24% godovoy. Sizlarda avto kredit bormi? Bizda endi davr bank bilan shartnoma qilinib bor. Anchadan beri. Men aytmoqchi bo'lgan biri, sizlarda deganim, o'zi qarang mana. Masalan, hozir har safar aytdimi, bizda Sergeliga borardi, endi bu safar Chorsiga keldi-da. Aytmoqchi bo'lganim, avto kredit iminni Chorsidami yoki hamma joyda, Ladaning hamma joyida? Ladaning har bir filialida bor. Har bir general ofislarda har birda bor. Masalan, qachondir so'raganimizda bizda faqat leasing deyshtir, shartchilar hozir kredit deilganiga bizga bor. Buni nima deydi? Chiqinli bo'lib qoldi, shartchilar. Ya, endi har qaysi avtomobilligiga ham bog'liq bo'lishi mumkin. Demak, hammasiga yo'q. Shunaqa. Do'stlar, keyin mashinani aytib keting. Endi mo'jiz anaqa yana salonlar o'rtasida noto'g'ri tushuncha bo'lib qolmasin-da bu narsa. Tushuncha bo'lib qolmasin-da o'rtoqlar, bu yerda avto kreditga, ya'ni hamma mana bitta nechta mashina bo'lsa, endi bu yerda ayrim avtomobillar yo'q-da, o'sha to'g'ridan beri o'sha mashinalar hozir karantin tufayli bor mashinalar sotilyapti-da, o'sha. Bilasizlar-ku, hamma biladi nima bo'layotganini. To'g'ri. Tugadi avtomobillar, cheklangan-da o'zi. Cheklangan. Yo, bo'ldi, tushunarli. Adashmasam, keling, kelinglar hujjatlarni aytinglar. Leasing asosida
Leasing asosida agar avtomobil xarid qiladigan mijozlarimizga faqat ularni shaxsini tasdiqlovchi hujjat. Bitta pasport. Bitta pasport yetadi. Mana. Avtokreditga ularni o'sha oylik, yillik anaqasi oylik maosh nasa hujjati, 1 yillik hujjati i pasport nusxalari. I yashash joylaridan o'sha Toshkent shahar nimasi bo'lishi kerak? Toshkent shahar, Toshkent viloyat. Toshkent tuman da yashash doimiy yashash nimasi hujjatlari shu hujjat. Ya'ni menimcha bu bo'yicha ham ma'lumot berdik. Yana menda nima savol qoldi? Shu komitetlar hayvonim ketyapti-ku hozir. Komitetlarda kelgan narsalarda o'k ketdi. Ya'ni bilmayman. Ezimga tushgan tushganlarni aytinglar. Avtokreditni etdi, demak, 1 yillikni etdi, kredit, leasing ketdi. Nimadir esimdan chiqdi, lekin eslamadim. Agar esimga tushmagan bo'lsa, do'stlar, albatta komitetlarda qoldirasizlar. Xudo xohlasa keyingi safar shu esimizga tushmagan narsalarni keyingi safar kelib so'raymiz. Faqat sizlardan komentariy qoldirib, videomiz yoqqan bo'lsa like bosinglar. Do'stlar, sizlar bilan Abdulaziz bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'lasizlar. Sog' bo'linglar.